Xullas, ishi yurishmaydigan, 1-2 bo'lmaydigan, kechasi bilan turib olib Allohu akbar deb ibodatlar qilsa ham hech duosi qabul bo'lmayotgan odamlar bor. Va ularni ba'zilari xatosi nimadaligini tushunmas ekan. Men kitoblarni varaqlab turib, o'zimizni islom dinida yozilgan kitoblar va mana bu g'ayri dinlar yozgan kitobdagi bitta umumiylikni topdim-da. Mana shu umumiylikni hammaga yetkazib qo'ysangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Oilaviy Telegram kanallari boshqa. Xullas, salomatligingda, ishingda, topish tutishingda, barakangda muammo bormi? Ota-onang bilan munosabatingni ko'rib chiq deyilgan bu joyda. Mana bu kitobda ham, g'ayri dinlar yozgan kitoblarda hamda Imom G'azoliy hazratlari yozgan kitobda ota-onaga yaxshilik qilish boshqa farz amallarni qilish bilan baravar deb keltirilgan. Ota bitta jannatning bir eshigi, ona bir eshigi. Ikkalasiga yaxshilik qilsang, ikkalasi ochiq bo'ladi senga. Agarda ular senga qahr qilgan bo'lsalar ham ularga g'azab qilma degan jumlalarni o'qiysiz. Mana bu kitobda ham xuddi shunaqa Qur'on oyatlarida ota-onalarga yaxshilik qilish haqida yozilgan. G'ayri dinlar ham o'zini kitobida tushuntirgan ekan, hayratdan yoqib ushladimda. G'ayri ixtiyoriy ong mo'jizalari Jon Keyxo, Luiza Hay, Valeriy Sinelnikov. Kasallik va munosabatlardagi muammolarni hal bo'lmayotgani, ota-ona bilan munosabatingni hal qilmayotganing, ularni qabul qilmayotganing, ularni ayblab yashayotganing deb yoziladi. Mana bu Mark Uollenning asarini o'qisangiz haqiqatda hayron qolasiz. Uollen ko'z migreniga uchraydi-da va o'zini tuzatish uchun har xil usulni qiladi, foyda bermaydi. Ikkita ma'naviy ustoz oldiga boradi. Birinchisini qabuliga kirsa, so'ramasdan turib, ota-onang bilan munosabatingni yaxshilab ket deydi. Javobidan qoniqmasdan ikkinchisini oldiga boradi. Ikkinchisi ham shunday qarab turib, ota-onang bilan munosabatingni to'g'rilab ket deydi. Otasiga yaxshi ko'rishini aytadi, onasi bilan ajrashgan bo'lsa ham. Onasiga yaxshi ko'rishini aytadi, ular xato qilmaganini aytadi va ko'zi yomon oqibatlarga ketib qolishidan saqlab qolganini aytadi. Xullas, sog'lig'ingizda, topish tutishingizda, pulingizda muammo kuzatilayotgan bo'lsa, ota-onangizni ayblashdan to'xtang. Ularni qabul qilishni boshlang va uzringizni aytib va ularni yaxshi ko'rishingizni aytib yashang. Siz ota-onangiz bilan munosabatda kibringizni sindirib, ulardan uzringizni so'ra olmasangiz, demak kibr ham sizni halokatga olib boradigan narsaligini tushundim. Mana shu islom olamida va ilm olamida yozilgan kitoblarni o'qib